Kuzni kutilmagan sehrga aylantiradigan yagona mo'jiza. Kutilmagan qo'ng'iroq loyihasi. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum. Jaloliddin akajonimiz, salomatmisiz? Bugungi shukrona ayyomlarni yaxshi kayfiyatlar ila boshlab oldingizmi? Alo. Nima? Assalomu alaykum Jaloliddin akajonimiz, bugungi shukrona ayyomlarni yaxshi kayfiyatlar ila boshlab oldingizmi? Rahmat, tanijoning sog' salomat bo'lsin. Ayni daqiqalarda siz bilan Urganch sohillar jamoasi kutilmagan qo'ng'iroq loyihasi hamda eng sevimli bosh ostida Nurabaxt bo'laman. Mumkinmi birozga qimmatli vaqtingizni olsam? Rahmat, bizning jamoamiz nomiga sizni bugungi go'zal ayyomlar ila tabriklab, umringizni eng go'zal va fayzli bahori bo'lmish 41-bahoringiz ila tabriklab, dilingiz qolar kelishgan. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Aynan qay bir yaqiningiz sizga ushbu ajoyib maktublarni yo'llagan bo'lishi mumkin? Taxminingiz bormi? Nima bormi? Taxminingiz bormi? Kim yo'llagan bo'lishi mumkin? Ayolimga. Albatta, sizni dunyolarcha sevib bardoqlovchi bir umrlik juft halolingiz ayolingiz Gulnozaxon opamiz hamda ularga hamrohlik sifatida farzandlaringiz Sumayaxon, Madinaxonlar, dadajoningiz Xayrulla akamiz hamda onajoningiz Tojixon opalarimiz nomidan sizni bugungi go'zal ayyomlar ila tabriklagan inson sizni bir umrlik jufti halolingiz edilar. Ruxsat etsangiz, mana shu ajoyib maktublarni aynan sizga o'qib eshittirsam. Rahmat ketgan. Assalomu alaykum, men uchun qadrli va qimmatli bo'lgan juft halolim. Boshimdagi durov gavharim, avvalambor men sizni bugungi go'zal ayyomlar ila muborakbod etaman. Bugungi muborak ayyom musaffo ranglarga to'lgan olamda eng shirin orzularni tilayman sizga. Bugun dunyodagi eng qadrli insonim, sizning tug'ilgan kuningiz. Bu sana men uchun ham bayram, chunki sizsiz hayotimni, quvonchimni, baxtimni tasavvur qila olmayman. Siz mening suyanchgan tog'im, eng yaqin hamdamim, oilamizning suyanchi va qalbimning egasiz. Siz bilan o'tgan har bir kunim hayotimning go'zal va fayzli bahoridir. Menga bag'ishlagan mehringiz, sabringiz, mehribonligingiz uchun doimo sizdan minnatdorman. Sizning mehribon nigohlaringiz, samimiy so'zlaringiz va qalbingizning kengligi meni doimiy ravishda baxtiyorlar davrasida bo'lishimga sababchi bo'ladi. Yarimim sizni chin qalbimdan muborakbod etib, doimo sog' omon bo'lishingizni, orzu umidlaringiz osharishini tilayman. Yana ko'p yillar yonma-yon bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, farzandlarimiz bilan baxtiyor umr kechirishni nasib ro'za aylasin Allohim. Sizni sevish mening eng katta boyligim. Siz bilan birga bo'lish esa eng katta baxtimdir. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Har doim sog' salomat bo'lib, el yurt va farzandlar ardog'ida bo'ling deya sizga yana bitta ajoyib she'riy nomalarni ham yo'llabdilar. Ruxsat etsangiz, mana shu ajoyib she'riy maktublarni ham aynan o'zingizga o'qib eshittiraman. Rahmat ketgan. Ismingni aytganda jilmayib behos, hislarni etmayman sukutga tutqun. Chin dildan aytyapman, ishon so'zim rost. Rahmat hayotimda boyliging uchun. Hayot tashvishlari qiynasa biroz, ko'llarimdan tutsang yechilar tugun. Har qanday holda ham kechmagansan voz. Rahmat hayotimda boyliging uchun. So'zingda eng yaxshi dalda mujassam, ko'zingda ko'raman sevgining uchun. Eng yaxshi hislatlar bari senda jam. Rahmat hayotimda borliging uchun. Deya bizning jamoamiz nomiga eng samimiy tilak va istaklarni yo'llagan bir umrlik juft havolingiz Gulnozaxon opamizga jamoamiz nomidan o'z minnatdorligimizni izhor etib qolamiz. Albatta ularni sizga bildirgan tilak va istaklari Allohimiz dargohida ijobat bo'lishini biz chin dildan istab qolamiz, tilab qolamiz. Ayni daqiqalarda siz bilan Urganch sohillar jamoasi kutilmagan qo'ng'iroq loyihasi bo'lmoqda. Marhamat, sizni ham tilaklaringiz bo'lsa eshitib qolamiz.
nima deb oxirgi gapingiz buzilib qoldi. Tilaklaringiz bo'lsa eshitib qolamiz sizga. Menga yaxshi tilaklarni bildirgan shu oila a'zolaringiz va sizlarning ham ishingizga omad doim bundanda yaxshi natijalarga erishishga nima deyman boshqa. Aha. Rahmat kattakon, sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Ayni daqiqalarda siz bilan kutganmidingiz bu tabrikni o'zi, dilizxonlarni? Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Siz bilan yaqin fursatlar orasida Urganch sohalar jamoasi kutilmagan qo'ng'iroq loyihasi hamda eng sevimli bosh ovsiga baxt bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Gapirib bersammi sevgim qanday boshlangan, uni deb aytsin ko'zlarim. To'du yoshlangan, bildim shunda sevgi sirin, ko'p sirin o'ziga barchasi kegin shundoq tashlangan. Kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Oh kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Bizni sevgimiz boshqacha, bilib qo'ysinlar, sevishaylik 100 yoshgacha. Kuyib bo'lsinlar, kerakmas mol-u dunyosi, qursin dunyosi, sevdim uni tovonimdan boshgacha. Sevgimiz boshqacha, Oh bilib qo'ysinlar, sevishaylik 100 yoshgacha. kuyib bo'lsinlar, kerakmas mol-u dunyosi, qursin dunyosi, sevdim uni tovonimdan boshgacha. Yonidan ketkim kelmaydi, rashkim oh yomon. Ko'p yillar birgamiz ammo rashkim qolmaydi hamon. Qizg'onib yonib ketsam eslataman bir so'zni, aytaman yoniga borib qulog'iga shu gapni. Kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Oh kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Bizni sevgimiz boshqacha, bilib qo'ysinlar, sevishaylik 100 yoshgacha. Kuyib bo'lsinlar, kerakmas mol-u dunyosi, qursin dunyosi, sevdim uni tovonimdan boshgacha. Sevgimiz boshqacha, Oh bilib qo'ysinlar, sevishaylik 100 yoshgacha. kuyib bo'lsinlar, kerakmas mol-u dunyosi, qursin dunyosi, sevdim uni tovonimdan boshgacha.
ko'zni kutilmagan sehrga aylantiradigan yagona mo'jiza. Kutilmagan qo'ng'iroq loyihasi.